assalomu alaykum aziz kuzatuvchilarim omonmisiz tushunganingizdek bugun baliq sho'rva tayyorlaymiz uni judayam mazali deyolmasamda lekin judayam foydali deya ishonch bilan ayta olaman azizlarim siz uchun tayyorlagan video rolikka layk like bosish esdan chiqmasin qozonimizga ikki litr suv solamiz tagini yoqqach kerakli mahsulotlarni to'g'rashga kirishamiz uch dona kartoshkani mana shunday bo'laklarga bo'lib oldim to'g'ralgan kartoshkalarni sovuq suvda yuvib olamiz sabzini ham ushbu kattalikda to'g'raymiz piyozni maydalab to'g'rash shart emas shunchaki to'rt bo'lakka bo'lsak kifoya ikki dona pomidorni ham kichikroq bo'laklarga bo'lib oldim agar sizda qalampir qalampirmunchoq bo'lsa sho'rvasiga 2-3 dona tashlasangiz sho'rvadan baliqning hidi kelmas ekan hozir menda yo'qligi sababli foydalanai sarimsoq piyozlarni mana shunday usulda maydalab oldim taomimizga yanada yaxshi mazza, hid berishi uchun kerak suvni qaynashini kutganim yo'q To'g'ra bo'lgan mahsulotlarimizni birin ketin qozonga solamiz sho'rvamiz uchun yog'dan umuman foydalanganim yo'q tuzni esa eng oxirida solamiz mahsulotlarimiz pishgunicha qaynatamiz undan keyin yanchilmagan murch hamda dafni bargini soldim ko'pchiligimiz лавровый list deb ataymiz bu bonkada yopilgan blor qalampiri yaqin atrofdan mavsum tugagani uchun topolmadik yopilmagani bo'lsa yanada yaxshi bo'ladi o'zimizni har doimgi ikki xil ko'katlarni yirikroq bo'laklarga bo'lib oldim ana endi ko'katlarni sho'rvamizga solamiz ustidan xohishga ko'ra <laughs> baliqlarni terib chiqamiz odatda sho'rva uchun bosh qismi tanlanadi uning ko'proq qismi qovurib yeildi bosh dum qismlari hamda biroz bo'laklarini sho'rva qildim ana endi qopqog'ini yopib qaynab chiqishini kutamiz qaynab chiqqanidan so'ng tuz solsak bo'ladi uzog'i bilan o'n besh yigirma daqiqa davomida baliq pishib chiqadi undan ortiq qaynatganimizda baliq go'shti titilib ketadi sho'rvamiz bu'tqaga o'xshab qolish ehtimoli bor qiltanoqlari chiqib yeyishda xalaqit beradi foydali deb ta'riflagan sho'rvamiz ham tayyor bo'ldi gen qovurganga nisbatan qaynatganda baliq o'zida ko'proq vitaminlarni kerakli moddalarni saqlab qoladi shu o'rinda ushbu ma'lumotlarni sizlarga yetkazib qo'yishni lozim deb topdim qaynatib tayyorlangan baliq qon tomir kasalliklarida foydali bo'lsa qovurilgan baliqni tez tez iste'mol qilish qon tomir kasalliklarini paydo bo'lishiga turtki bo'lar ekan baribir qip qizil qilib qovurilgan baliqqa yetmaydi yetmaydikuya lekin foydali jihatlarini hisobga olgan holda tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman xayr salomat bo'ling